Assalomu alaykum do'stlar. Xo'p, bugun yakshanba do'stlar. Ha, inshaalloh ertalabdan Namangan Remeka parranda bozorini video обзор qilishga keldik do'stlar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar. Xo'p, ishga kech qolmaslik maqsadida sal bozorga ertaroq tushishga harakat qildik do'stlar. Ha, soat 7:20. Lekin inshaalloh parrandalar hammasi joyida, xudo xohlasa. Hali yana keladiganlari bor. To syomkani yakunlagunimiz yana to'lib qoladi bozor do'stlar. Jersi ya. Do'stlar, Jersi der ekan. Xo'rozi 500 mingdan ekan. Tovuqlar nechi puldan? 400 mingdan. Hop, bu qora shahzoda mana o'zi. Bular qanchadan oshna? 500 mingdan do'stlar. Qora shahzoda. Mana o'zi Jersi der ekan. Hop. Bu ham bor ekan. O maşallah. Maşallah. Advallar 1 million komplekt. Komplekt hammasi 1 millionda. Bular nima derdi? Padvan. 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 Bola achimga to'ptiraylik mana. Padvan derkan do'stlar. Quredimmi to'ptiraylik. Tuxumda ser tuxum bo'ladi. Ha. Anamga to'ptiraylik. Do'stlar, ser tuxum bo'lar ekan. Yana bormi edi yo mana shumi? Telefon kiritib qo'yaylikmi? Ayting. 93lik. 93lik 568. 568 97 77. 97 77 do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa o'yda yana bor ekan. Ha, aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Mana. Do'stlar, nechi puldan jiyanim? Hammasi 300 mingdanmi? Donasi 300 mingdan ekan. O'yda bormi yana? Xolos, ha? Nechi puldan bu aka? Hammasi 300 mingdan ha donasi. Yo'q, xo'rozdan tashqari. Ha, xo'roz alohida. Xo'roz 500 ming. Xo'roz 500 ming, qolgani 300 mingdan. Ular narxi bir xil, ha? Yo'q. Xo'roz 500 ming, makyorlar 350 ming. Makyolli 350 mingdan, xo'roz 500 ming. Telefon kiritib qo'yalimi aka? Telegramda bor. Telegramda bormi? Telegramda bor. Telegram nomeri kiritib qo'yaylik, kerali. 93lik 93lik 927 927 61 11. 61 11 do'stlar, mana shu nomerda telegramlari bor ekan. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Xolos. Mana do'stlar. Mana sizdanmi aka? Nechi pul? 200 mingdan. Hammasi donasi 200 mingdan. Bular 150 mingdan mana ular. Xo'p, 150 mingdan do'stlar. Xo'p, keyin mana paypoqlar bor ekan. Bular 200 mingdan, ha? Bular 200 mingdan ekan do'stlar. Xo'p, mana ular usta. Mana u jupi 1 million kelasi. U alohida. U 400 mingdan. Xo'p, bular usta. Bular ham jupi 1 milliondan ekan do'stlar. Bular ham jupi 1 milliondan ekan. Telefonni ayting. 99lik 515 95 00 do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, mana yangilari kelibdi. Biz sal bugun bozorga erta kelib qo'ydik, xafa bo'lmaysizlar. Ancha erta keldi. Ancha erta kelib qo'ydik, ancha. Mana yana do'stlar. Bismillah, sendan. 1 million 200 ming jupa. 1 million 200 ming ekan do'stlar jupa. Bular zotini nima deydi? Ha? Ko'rshamo ekan do'stlar. Jupa 1 million 200 ming. Ha, do'stlar. Oka sizdanmi? Nechi pul? Donasi 150 mingdan, ha? Donasi 100. Oma nihoyatda chiroyli ekan. Juda go'zal. Bular sotildi. Sotdingizmi? Qanchadan? Bular 850 mingga berdik. Jupini 850 ga. 3 ta. 3 ta 850 ga berdik yana. Keling. Mana 3 ta bantan. 3 tani 850 ga. Yo'q, yo'q. Do'stlar, 3 tasini 850 ming so'mga beribdilar. Ha? Ikkita makiyon, bitta xo'roz ekan. Yo'lda. Assalomu alaykum. Mana bugun 5-aprel. Har doimgidek RBK bozoridamiz. Eng avvalo sizlarni beminnat xizmatlaringda bo'layotgan adminlariga o'zimizni minnatdorchilik bildiramiz, chunki mana o'zlarini qimmatli vaqtlarini ajratib kelib sizlarni xizmatlaringizda bo'lishyapti. Va shular sabab mana biz ham o'zimizni narsalarimizni reklama qilyapmiz. Mana sizlarga tavsiya qilamiz. Mana karliklarimiz mana xo'rozlar 220 mingdan, 300 ming nimamiz? Sho'lkimiz. Feniksimiz mana 500 ming jupi. Splash bantamimiz 575 ming. Mana hozir 7 ta bolasi, enasi toza, nihoyatda toza tuxlarimiz. Bularimiz 1 million 600 ming turishi. Gollandkalarimiz mana 650 ming jupi, xo'rozimiz 250 ming. Gamburskiy 650 ming jupi. Xo'rozimiz 220 ming, bularimiz 400 ming ikkovi, oddiy o'zimiz yaponchalardan. Nimalarimiz 400 ming jupi. Ko'chalarimiz mana 40 ming, 50 ming, 30 mingdan bor. Tuxumlarimiz bor mana. Aralashga 10 mingdan berilyapti mana. Fleykalarimiz bor mana. Fleykalarimiz, bularimiz 80 mingdan bo'lyapti. O'rni ham maqbul. Mana uxoylar bor mana, sherikniki mana uxoylar va juda ham ko'p tuxumda hammasi. Optimiga 200 mingdan berilyapti. Optimiga 200 mingdan. Ha mana nimani seramamiz nihoyat tozasi $100 bunisi. Mana qo'ldan kelgancha mana sizlarga mana o'zimizni narsalarimizni namoyish qildik. Qiziqtirsa sizlarni murojaat qilaverasizlar. Telefonlarimiz 90lik 301 92 78. E'tiborlar uchun rahmat. Doim sizlar xizmatlaringizdamiz. Kam bo'lmanglar. Nechi pul qilasiz aka? Jupinimi? Donasini 120 ming. Nechi pul aytasiz birodar? Donasi 300 mingdan ekan. 120 mingdan qilishdi. Bermibdilar do'stlar. Xo'rozga qancha beradi? Ana qaraga, ana bitta. Malungami aka? Ana mano, mano, mano. To'rtta olamiz da xullas, tanlab olamiz. Kel. Nechi pul qilasiz aka? 100 ming ham bo'lsa berib, to'rtta olamiz, ketamiz, ishni bitiramiz. 100 ming so'mdan qilishdi do'stlar. Berishibdi. Xo'roz, sen bitta xo'roz olasan. Mana unisi. Do'stlar, jupa 500 ming ekan. Zaten nima dedi bular? Shabo do'stlar. Mallar nechi puldan? 300 mingdan. 250 mingdan, donasi 250 mingdan ekan do'stlar. Hammasi, ha, donasi 250 mingdan. Mana ularchi? 300 ming, 350 ming har xil ekan. Bular ham shunaqami? Telefoning bormi? Telefoning? Yo'q, nomeringni ayt. Nomeringni ayt. 90 90 553 553 75 76. 75 76 do'stlar. Shu telefonlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishinglar mumkin. Serop ekan sizlarda parranda. Mana bu ham sendanmi-ku? Nechi pul bu? Bilan jupa 400 ming. 400 ming so'm jupi. Nima deydi bularning sotini? Jez, mana shu. Jez. Ha. Shapkali ekanda bular. ha? Quyonpat deyiladi. Quyonpat. Ha. Do'stlar, ana shu nomerlarda aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, hammasidan bor ekan. Baho qilisizmi? Baho qilisizmi? Nechi pul qilishsiz? Do'stlar, erta kelib qo'yganmiz, ko'pchiligini egasi yo'q. Xudo xohlasa.